Mamlakatimizda bolalar va o'smirlar o'rtasida sportni rivojlantirish masalasini davlat siyosati darajasigacha ko'tarilishi, yurtimiz o'g'il-qizlarini har tomonlama sog'lom, o'ziga xos qobiliyat egalari bo'lib kamol topishlarida alohida ahamiyat kasb etmoqda. Ayniqsa, respublikamizning barcha hududlarida zamonaviy, ko'rkam, zarur jihozlar bilan ta'minlangan sport maskanlarining barpo etilayotgani sog'lom avlodni tarbiyalash yo'lida muhim omil bo'lib xizmat qilyapti. E'tiboringiz shundaki, jahon talablari asosida bunyod etilayotgan sport maskanlari lardagi keng imkoniyatlardan unumli foydalanayotgan o'g'il-qizlarimiz xalqaro musobaqalarda salmoqli yutuqlarga erishmoqda. Bugun ko'rsatuvimizda yosh bo'lsa-da yurtchanini xalqaro maydonlarda munosib himoya qilib kelayotgan mahoratli sportchilar va iqtidorli murabbiylar faoliyati haqida hikoya qilamiz. Chirit, sabonikini Ma'murjon Boyboboyev Farg'ona viloyatining Qo'qon shahridagi 1-sonli sport maktabi murabbiyi. Bolaligidan sport olamiga kirib, yaxshi natijalarni qayd etgan yakka kurash ustasi, keyinchalik murabbiylik bilan hayotini bog'ladi. Yurtimizda sport murabbiylarga ko'rsatilayotgan e'tibor uni ham fidokorona mehnat qilishga, shogirdlari orasidan respublika chempionlari, xalqaro musobaqalar g'oliblarini chiqarishga undadi. Endi 7 yoshimdan sport bilan shug'ullanib kelganman. Shu yoshligimdan shu sportni yaxshi ko'rganimdan, shu sport bilan shug'ullanib, viloyatlarga chiqib, respublikalarga qatnashib, yaxshi natijalar ko'rsatib kelganman. Yoshligimizda sport bilan shug'ullanib yurgan paytimizda murabbiy bo'lishga havas qilardik. 15 yildan beri murabbiylik qilaman. Shu yoshligimizda sport bilan shug'ullanib yurgan paytimizdagi olgan natijalarimizdan kelib chiqqan holatda tajribalarimizni hozirgi yoshlarga berib kelyapmiz. Mashg'ulotlar jarayonida biz avvalambor ballarimizni ruhiy tayyorgarlik belgilaymiz. Qilayotgan mashg'ulotlarimiz musobaqalarda natijalarini belgilayapti. Yurtimizda ertang kun egalarini sog'lom va barkamol qilib tarbiyalash avvalo sport murabbiylarga katta mas'uliyat yuklaydi. Bugungi murabbiydan har tomonlama yuksak salohiyatli, izlanuvchan, kasbiga fidoi, o'z sohasining yetuk mutaxassisi bo'lishi talab etiladi. Ana shuni chin dildan his qilgan murabbiylargina vatanimiz kelajagining yaratuvchilari bo'lgan farzandlarimizni kuchli, baquvvat qilib tarbiyalashga qodir bo'ladi. O'zi sevgan sport turini mukammal o'zlashtirib, salmoqli natijalarni qo'lga kiritgan Ma'murjon Boyboboyev yillar davomida to'plagan boy tajribalarni yosh avlodga o'rgatish barobarida avvalo ularni vatanparvar qilib tarbiyalashga e'tibor qaratadi. Turistdan ortiq sportchilarim bor. Shogirdlarimiz respublika kubok chempionatlarida yaxshi qatnashib, yaxshi o'rinlar olib kelishyapti. Yaqinda Dubayda bo'ladigan katta turnirga hozir 4 nafar shogirdimiz tayyorgarlik ko'rishyapti. Haftada shu bo'sh kunlarimiz shu sportchilarimizni malakasi oshsin deb qolgan tuman shaharlar bilan uchrashuv qilib turamiz. Ishlarimiz ballarimizga natija beryapti. Ma'murjon boshchilik qilayotgan sport klubida 400 nafardan ziyod o'g'il-qizlar tarbiyalanayotgan bo'lsa, ular orasidan har yili respublika chempionlari va xalqaro musobaqalar g'oliblari yetishib chiqmoqda. Birgina 2022 yilni sarhisob qilganimizda ham murabbiyning qilayotgan mehnati sportchilarning erishayotgan salmoqli yutuqlarida aks etganini kuzatish mumkin. Samandar Azamov, Mo'minaxon Tursunova, Muboshir Mahmudov, Habibullo Muhammadovlarning erishgan yutuqlari bugun ko'pchilikning havasini keltirmoqda. Mening yoshim 7-da. Bu sport turi bilan 4 yildan bazaga shug'ullanaman. Ustozim Ma'murjon aka qo'l ostida taekvondo usullarini o'rganyapman. Musobaqalarda qatnashib, yaxshi o'rinlar qo'lga kirityapman. Men uchun o'tgan yil juda ham omadli yil bo'ldi. Tengdoshlarim orasida respublika musobaqalarida qatnashdim. Xalqaro turnirlarda ishtirok etib, yaxshi o'rinlar qo'lga kiritdim. Avvalambor taekvondo sport turi qizlar uchun juda foydali. Qad-qomatini chiroyli o'stirishga, sog'lom qilib tarbiyalashga xizmat qiladi. Men 3 yildan beri ushbu sport bilan shug'ullanayotgan bo'lsam, buni o'zimda his qildim. Dubayda, Italiyada, Moskvada o'tkazilgan musobaqalarda qatnashib, yaxshi o'rinlarni qo'lga kiritdim. Hozirda biz navbatdagi xalqaro turnirga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Mening niyatim albatta faxrli 1-o'rinda olib, kelgusida jahon chempionatlarida ishtirok etish.
Ma'murjon Boyboboyev boshqarayotgan to'garakda sportchilar orasida hamjihatlik, hamkorlik, o'zaro tajriba almashish yaxshi yo'lga qo'yilgan. Ayniqsa, boshqa sport maktabi tarbiyalanuvchilari bilan o'tkazilayotgan o'rtoqlik uchrashuvlari sportchilarning imkoniyat darajasini oshirishga xizmat qilmoqda. Qolaversa, bayram tadbirlari va har oyning belgilangan kunlarida to'garak a'zolari ishtirokida tashkil etilayotgan ko'rgazmali chiqishlar olimpiada oilasiga mansub bo'lgan sport turiga qiziquvchi yoshlar safini orttirmoqda. Chekka-chekka hududlarda mana shu taekvondoni rivojlantirish uchun biz harakat qilib, selektor ishlarini olib boryapmiz. Buni natijasida mana chekka-chekka hududlarimizda sportchilarimiz ham ko'payib boryapti. Ballarimiz taekvondo sportiga qiziqishlari ortib boryapti. Para taekvondo bo'yicha zalimizda sharoitlarimiz bor, ballarimiz bor, o'rgatyapmiz. Para taekvondo bo'yicha mana hozir respublika chempionlari chiqardik. Jahon chempionatiga ballar tayyorlayapmiz. Qolaversa Osiyo chempionatlariga qatnashishga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Har birta murabbiyni o'zini orzu havasi bo'lgandek, mana orzu havasim shogirdlarim ichidan Osiyo chempion, Jahon chempion, Olimpiya chempion chiqishga ishonaman. Ayniqsa murabbiyning sport maskani tarbiyalanuvchilarni kitob mutolaa qilishga o'rgatayotgani o'g'il-qizlarni nafaqat jismonan sog'lom, balki ma'naviy yetuk insonlar bo'lib kamol toptirishda ham alohida ahamiyat kasb etmoqda. Qolaversa, ruhiy va ma'naviy yuksak bo'lgan sportchilarning musobaqalardagi erishayotgan natijalari sport olamiga endigina kirib kelayotgan yosh taekvondochilarga ibrat maktabi vazifasini o'tamoqda. Mana shu taekvondo sporti bilan 4 yildan beri hamlashaman. 4 yilda ichida yaxshi natijalarga qo'lga kiritdim. Moskvada o'tkazilgan turnirda yaxshi o'rinlar oldim. Mening niyatim kelgusida jahon chempioni bo'lib, olimpiada o'yinlarida qatnashish. Men ham ushbu sport turi bilan 4 yildan beri shug'ullanaman. Men ushbu sport turiga kirganimdan beri o'zimni juda sog'lom his qilyapman. Ustozimiz Mamjon aka qo'l ostlarida shug'ullanib, mahoratimizni oshirib boryapmiz va bir qator musobaqalarda qatnashib, yaxshi o'rinlarni qo'lga kirityapmiz. Men uchun 2022 yil omadli bo'ldi. Bir qator musobaqalarda qatnashib, yaxshi o'rinlarni egalladim. Qirg'izistonda o'tkazilgan xalqaro turnirda 37 kg vazn toifasida qatnashib, faxrli birinchi o'rin sovrindori bo'ldim. Chindan ham sport insonni yuksaklikka eltuvchi alohida yo'nalish. Bugun yurtimizda o'g'il-qizlarga yaratib berilgan imkoniyatlardan samarali foydalanayotgan yoshlarimiz O'zbekiston davrug'ini olam uzra keng taralishga o'zlarining munosib ulushlarini qo'shmoqdalar. Taekvondo sport turi bo'yicha 6 yildan beri muntazam shug'ullanib kelaman. Shu vaqt ichida 5 karra viloyat chempioni, 3 karra respublika chempionatlarining sovrindori bo'ldim. Qo'qonda o'tkazilgan O'zbekiston chempionatida faxrli 2-chi o'rinni egalladim. Bu yilgi rejalar faxrli 1-chi o'rinni egallab O'zbekiston bayrog'ini ko'klarga ko'tarish. Hozirda biz kuchaytirilgan mashg'ulotlarda qatnashib, mahoratimizni oshiryapmiz. Biz kelgusida ham qo'qonlik iqtidorli murabbiy Ma'murjon Boyboboyev shogirdlari orasidan Osiyo, Jahon chempionlari va Olimpiada o'yinlari g'oliblari yetishib chiqishiga ishonamiz.